Afsuski amaliyot ko'rsatyaptiki, ayrim joylardagi o'sha prokurorlarimiz hali ham biz otni ustidamiz, biz xohlagan joyimizni xohlasak buzdiramiz, xohlasak qo'rqitib qamatamiz. Xohlasak boshini egdiramiz, xohlasak boshiga chiqib olamiz degan kayfiyat bilan yashayotganlar bor. Siz prokurorsiz, bu yerda mana mana fuqarolar xavfsizligini ta'minlaydigan odamlar. Siz ham prezident odam, mana ham prezident odam. Ha, zo'ravon prokuror bo'lgandan keyin fuqaro dodini qayerga aytsin? Qonunni himoya qilish kerak bo'lgan odamni o'zi qonunni buzib mamlaqa ishlar qilib turgandan keyin u majbur bo'lyapti ustiga benzin sepish darajasiga. Qarshi shahar prokurorining huquqiy bilimi yetarli emas. Yetarli bo'lganida bunaqa harakat qilmasdi. Nizomni talabini o'qib chiqqan bo'lar. Bu nizomdan ham xabari ham bo'lmagan menimcha. Agar xabari bo'lib turib shu ishni qilgan bo'lsa, demak jinoyatchi odam. Qonunni bilib turib buzgan odam bo'ladi. Bu yerda ichki ishlar xodimini yana soxta obro' olmoqchi bo'ldi deb baholayapsizlar. Kechirib qo'yasiz. Aslida o'sha ichki ishlar xodimiga rahmat deyish kerak. Rahmat, shu odam tushunib himoya qildimi, tushunmayman, lekin himoya qildi shu yerda. Fuqaroni yonini oldi. Shu ish to'g'ri qilgan shu harakat. Aslida prokuror noto'g'ri qilgan. Prokuror noqonuniy topshiriq bergan va prokuraturani aslida prokurorning harakatiga nisbatan Jinoyat kodeksining 205-206 moddalari bor. Mansab vakolatdan chetga chiqish bo'yicha. Ana shu doirada huquqiy baho berilish kerak aslida. U fuqaroni o'zini o'ldirish darajasida ustiga benzin sepishga majbur qilyapti. Noqonuniy bergan topshirig'ini asosida. Qani bu yerda prokuror borib aralashsin yo ichki ishlar xodimini jo'natsin degan joy. O'rgildim. Bu zo'ravonlikdan boshqa narsa emas, zo'ravonlik bu. Birinchidan zo'ravonlik, ikkinchidan ichki ishlar xodimini vakillarini mensimaslik. O'zini qo'lidagi xizmatkorni u yoqdan bu yoqqa g'anat qilaverish. Haqqingiz yo'q noqonuniy topshiriqlar bilan bu xodimlarni ham boshqani ham unaqa yurtdan betga yugurtirishga prokuratura xodimlari bilib qo'yinglar. Konstitutsiyada bu yuklatilgan, so'z bergansiz, lekin amalda hammaqa teskari ishlar ham bo'lyapti. Hech narsa oqlamaydi sizni shu qilgan harakatingiz, hech narsa oqlamaydi. Yo, unaqa edi buni, hech narsa oqlamaydi. Agar eplolmasangiz nima qilasiz? Formani yeching, keting. Odamlarni prokuraturaga hurmati bunaqa tushib ketmasin. Ichki ishlarga ham hurmati tushmasin, boshqaga ham. Nima qilasizlar? Odamlarda bu xizmat formani ko'rganda bir nafrat uyg'onadigan, qo'rqadigan yo qochadigan kayfiyat bo'lish kerak emas. Sizlar orqalaringizdan davlat qiyofasini ko'radi odamlar. Namangan shahridagi eng oldi temirchi ustalarimizdan sizlarni uylaringizga mana shunday hashamatli eng so'nggi modeldagi darvozalar kerak bo'lsa, zamonaviy temir so'rilar, mana bunday temir kachelalar kerak bo'lsa, zamonaviy nirjavekadan tayyorlangan himoya zinalar uchun panjaralar, qo'shimchasiga uylarimizni derazalariga himoya panjaralari, kvartiralar uchun kichik darvozachalar kerak bo'ladigan bo'lsa, hech ikkilamasdan sizlarga Ayibxon va Ahmadxon akamizni tavsiya qilaman. Ekranda nomerlar turibdi mana shakalarimizni. Zakaz qilasizlar 12 viloyatga, hattoki Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonga ham dastavkalari bor. Assortimentingizmi, rangingizmi, sifatingizmi hammasiga bomba javob. Sizlar har doim eng yaxshisiga arziysizlar. Assalomu alaykum. Qarshi shahrida shahar prokurori va ichki ishlar xodimi o'rtasida bo'lib o'tgan suhbatga video yozuv tarqalib ketdi yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda va keng muhokamaga sabab bo'ldi. Ba'zilar o'sha prokuratura vakilini, ya'ni Qarshi shahar prokurorini talabi to'g'ri, qonuniy bo'lmagan o'sha qurilmani qurgan tadbirkor poliklinikani oldidan qurilmani olib tashlash kerak edi deb aytishayotgan bo'lsa, ba'zilar yo'q, ichki ishlar o'sha vakili to'g'ri yondashgan, fuqaroni haqqini himoya qilib, bu borada o'sha ichki ishlar xodimlari fuqaroni yonini olish kerak aslida degan har xil fikrlar bildirilyapti. Masala yuzasidan bosh prokuratura ham o'zini munosabatini bildirdi, bayonot berdi. Endi mana shu bo'lgan bayonotlardan kelib chiqib va masala mulk daxilsizligi bilan bog'liqligidan kelib chiqib, bu bo'yicha biz ham o'zimizni fikrimizni bildirishga harakat qildik Telegram tarmog'ida va bugun aslida prokuror qanchalik haq edi yoki ichki ishlar bo'limini vakili o'sha yerdagi 4-chi sonli ichki ishlar bo'limini boshlig'i ekan Jo'rayev ismli shaxs qanchalik haq edi? Nega fuqarolar o'zini mulkini himoya qilish uchun ustiga haligacha benzin sepib shu yo'l bilangina himoya qilyapti degan savollarga to'xtalishga harakat qilamiz. Endi yaqinda yangi konstitutsiyani qabul qildik va mana shu yangi konstitutsiyani qabul qilishda ham asosiy o'sha yangiliklardan biri sifatida juda ko'p ko'pirtirib kerak bo'lsa e'tirof qilingan bir jihat bu
Mana yangi konstitutsiyada xususiy mulk daxilsizligi yana ham mustahkamlanyapti. Bundan keyin hech kim mulkni shunchaki sud qarorsiz buza olmaydi va hokazo degan bir chiroyli gaplarni aytdik va haqiqatda mana shu yangi konstitutsiyada xususiy mulk daxilsizligi masalasida bir qator shu yangi norm yangiliklar kiritildi ichida. Endi lekin eski konstitutsiyada ham o'zi aslida bor edi xususiy mulk daxilsiz ekanligi haqidagi qoidalar. Muammo shundaki, amalda bu qoidalarga rioya etilmagan edi va rioya etmaganlar bu birinchi navbatda bizni davlat idoralarining mansabdor shaxslari edi. Ya'ni mansabdor shaxslar o'zlari xalqqa salbiy namuna bo'lib fuqarolarni ko'chmas mulklarni kompensatsiyasi sud qarorisiz uzoq yillar davomida buzib keldi va fuqarolarning ishonchi yo'qolishiga sabab bo'ldi. Afsuski, prokuratura idoralari ham o'sha paytda tomoshabin bo'lib turgan. Va bugungi kunda ko'ryapmiz, mana Qarshi shahrini misolida, demak, keyinchalik jurnalistlar surishtiruv davomida ham aniq bo'lyaptiki, aslida tadbirkorni o'sha joyini buzish haqida sud qarori mavjud emas ekan. Ya'ni agarki tadbirkorni joyi o'sha qonuniy deb hisoblagan joyi agar o'zboshimcha deb hisoblanadigan bo'lsa-yu, tadbirkor yo'q, bu o'zboshimcha emas deydigan bo'lsa, aslida kim haq ekanligini sud qaror bilan belgilab beradi. Ha, bu Qarshi shahrida bo'lgan holat bizning nazarimizda uzoq yillar davomida xususiy mulk daxilsizligini ta'minlamaslik yo'lida xizmat qilgan shaxslarni hamon shunaqa kayfiyatda yashayotganligi va hamon fuqarolarni mulk daxilsizligini buzib kelayotganligini ko'rsatmoqda. Bosh prokuraturani agar bergan bayonotiga qaraydigan bo'lsak, bosh prokuratura bayonotida o'zini o'sha Qarshi shahrini prokurorini yonini olib, prokuror poliklinikani oldini to'sib qo'yib, tez yordam mashinalarini kirib chiqishga xalaqit bergan o'sha noqonuniy tadbirkorlik qurilmasini olib tashlashni nazoratga olib, bir qator mansabdor shaxslarni borib, dalolatnomani qo'lga tutqizish uchun jo'natgan aslida, lekin ichki ishlarda vakili Jo'rayev ismli shaxs o'sha dalolatnomani bermasdan soxta obro' olmoqchi bo'lgan, fuqarolarni yonini olgan, prokurorni nohaqsan degan ma'noda shunaqa bayonot berdi va ichki ishlar vakilini soxta obro' orttirish degan bir nimada qo'pol aytganda shunaqa bir vaj bilan ayblashga harakat qildi. Lekin amaldagi qonunchilikka qaraydigan bo'lsak, aslida Qarshi shahar prokurorini huquqiy bilimi yetarli emasligi sababli ichki ishlar xodimi to'g'ri harakat qilgan degan xulosaga kelish mumkin. Nima uchun? Agar Qarshi shahar prokurori qonunchilikdan yaxshi xabari bo'lganida hech qachon sud bo'lib o'tib, yakuniy sud qarori bilan buzish haqida o'sha xulosaga kelinmagan, qarorga kelinmagan joy bo'yicha majburiy kimnidir yuborib buzdirasan degan talabni qo'ymagan bo'lardi. Aslida u buzdirish prokuraturaning ishi emas. Aslida prokuror aksincha tadbirkorni yonini olib himoya qilish kerak edi. Chunki tadbirkor o'sha qonuniy deb hisoblaydigan uni qo'llarida hujjati bor ekan, shartnomasi bor ekan. Chunki videolarda ko'rdik. Ana shundan kelib chiqadigan bo'lsak, aslida prokuror yolg'on ma'lumot bermasdan u joy hech qanaqa tez yordam mashinasi kirib chiqishga ham xalaqit bermaydigan joy ekan. Bu o'rinda bosh prokuratura ham odamlarni chalg'ituvchi, ko'pirtiruvchi ma'lumot bergan. Go'yoki ana o'sha tez yordam kirib chiqishga xalaqit beradigan joyda turgan deb. Aslida hech qanaqa xalaqit beradigan yo'l chetida turibdi ekan. U joyda agar tez yordam kiraman deydigan bo'lsa, gazonni yarmini o'tib bosib o'tishga to'g'ri keladi. Ya'ni bu yerda ko'pirtirish bo'lgan va agar o'sha huquqiy bilimi yetarli bo'lganda Qarshi shahar prokurorini aslida yo'q. Bu tadbirkorga qonuniy muddat berilishi kerak 15 kun. Agar qonuniy muddatda bajarmaydigan bo'lsa, marhamat qilib tegishli hokim kadastr organi orqali sudga da'vo arizasi kiritish kerak. Va mana shu da'vo arizasi to yakuniy sud qarori qabul qilmaguncha tadbirkorni joyiga hech kim tegishi kerak emas. Hech kimni kerak bo'lsa, buzasan yo boshqa deb bosim o'tkazishga yo'l qo'yish kerak emas. Aslida prokuror shuni nazorat qilish kerakdi. Tadbirkorning mulki daxilsiz, uni faoliyati ham daxilsiz, hech qaysing tegmalaring deb aslida uni himoya qilish kerakdi.
Lekin bizi janob prokurorimiz shu yerda ham o'zini balki shaxsiy adovati bo'lgandir u tadbirkorga nisbatan biz shunday tushundik. Aksincha ichki ishlar vakillarini noqonuniy topshiriq berib bor buzdirasan degan ma'noda unga topshiriq berib yuborgan. Va keyin bayonotda berayaptiki, yo'q, buzdirasan emas, borib davlatnomani topshirishni talab qilgandik deb. Mana shunaqa atmosfera yo'ldan yuryapti. Keyin anglab yetyaptiki, akasi ya'niki qarasaki Vazirlar Mahkamasining 2017-yildagi 467-son qarori bor. Va ana shu yerda yozib qo'yilgan, men yuqorida aytilgan o'sha nizom talablari. Ya'ni afsuski amaliyot ko'rsatyaptiki, ayrim joylardagi o'sha prokurorlarimiz hali ham biz otni ustidamiz, biz xohlagan joyimizni xohlasak buzdiramiz, xohlasak qo'rqitib qamatamiz, xohlasak boshini egdiramiz, xohlasak boshiga chiqib olamiz degan kayfiyat bilan yashayotganlar bor. Va afsuski mana shunaqa havoyi xalqdan, oddiy odamlardan o'zini ustun qo'yish, qo'rqsa ular bizni hurmat qiladi degan prinsipga yondashdi oqibatida shunaqa qo'pol konstitutsiyani normalarini buzadigan harakatlar qilib qo'yishyapti. Va eng achinarlisi bosh prokuratura ham buni ko'rib bilib turib, lekin o'zini xodimini yonini olyaptida, bizni prokuror to'g'ri qilgan, ichki ishlar xodimi mana shunaqa soxta obro' orttirmoqchi bo'lgan degan bayonot beradi. Aslida prokuror noto'g'ri qilgan. Prokuror noqonuniy topshiriq bergan. Sudda qarori bo'lmagan joy bo'yicha buzdirish haqida ko'rsatma bergan. Va uni tabiiyki ichki ishlar xodimi bajarishdan bosh tortyapti. Nimagaki boryapti, tushuntirishga harakat qilgan taqdirda odamlar oxir majbur bo'layaptiki, o'zini mulkini himoya qilish uchun ustiga benzin quyib, agar tegsang men ustimni o'zim yoqaman deb aytyapti. Aslida o'sha tadbirkorni ayoli ustiga benzin sepishga kim majbur qildi? Nima majbur qildi? Qonunga rioya qilmaslik, ya'ni mansabdorlarni huquqni muhofaza qilish idoralar, jumladan prokurorni qonunga qaramasdan turib buzdiraman degan harakati majbur qildi-ku. A bu yerda yana hamma narsani ularga ichki ishlar bilan fuqaroga ag'darib qo'yish. Nima odamlar shunchalik ko'rdi bo'layapsizlarmi? Libo bitta qarashda ko'rgan jinni ham tushunadi-ku bu yerda prokuror noto'g'ri qilganligini. Va prokuraturani aslida prokurorning harakatiga nisbatan jinoyat kodeksining 205-206 moddalari bor. Mansab vakolatdan chetga chiqish bo'yicha. Ana shu doirada huquqiy baho berilishi kerak aslida. U fuqaroni o'zini o'ldirish darajasida ustiga benzin sepishga majbur qilyapti. Noqonuniy bergan topshirig'ini asosida. Yo'q, bu yerda prokurorni yonini olish. Ertaga medal ham beringlar endi o'sha prokurorga. O'sha bilimi past, huquqiy bilimi past prokurorga. Mana shunaqa prokuratura xodimlarining oqibatida Vest prokuratura tizimiga nisbatan odamlarda salbiy munosabat bo'lyapti. Vaholanki prokuraturaning ichida aqlli odamlar juda ham ko'p, hurmatli. Lekin mana bunaqa o'qimagan, bilimi past odamlar joyiga borib olyapti, xoy-xavas, ana otdan tushmasdan odamlar bilan mensimasdan ana o'zicha bir osmondan gaplashishni xohlaydi, shunaqa kayfiyat bilan borgan oqibatida mana shunaqa butun bir tizimga nisbatan ishonchsizlik, fuqarolarning e'tirozi paydo bo'lyapti. Aslida o'sha prokurorni qovushini to'g'rilab qo'yish kerak edi. Sen nima haqqing bor buni noqonuniy harakat qilishga deb? Aslida tadbirkorning huquqini himoya qilish kerak edi. Bu bo'lsa shaxsiy adovati bormi, xudo biladi, bilmaymiz. Turib turib hech qanaqa sud qarori bo'lmagan joyda buzdirasan deb yana ichki ishlarni yugurtirayotganini ko'rmaysizmi buni? Tabiiy ravishda ichki ishlarning xodimini haqqi bor, noqonuniy topshiriq bo'lsa bajarmaslikka. Nafaqat ichki ishlar, boshqalarda ham haqqi bor. Noqonuniy topshiriq berayotgan odamni topshiriqni bajarmaslikka. Yana bu yerda bo'rt turib yozyaptiki, go'yoki fuqaro ichki ishlar xodimini o'zining vazifasini bajarmaslik, bajartirmaslik maqsadida ustiga benzin sepdi deb. Baraka topkur. Zo'ravon prokuror bo'lgandan keyin fuqaro dodini qayerga aytsin? Qonunni himoya qilish kerak bo'lgan odamni o'zi qonunni buzib, mana bunaqa ishlar qilib turgandan keyin u majbur bo'lyapti ustiga benzin sepish darajasiga. Asli uni shu narsani qilganligi uchun, uni sovg'a ketgan uchun sizlar javob berishingiz kerak. O'shalar, o'sha prokuror javob berish kerak. Yo'q, lekin bu kishi oppoq bo'lib o'tiribdilar. Agar huquqiy bilimi yetganida shu hukumatni shunaqa qarori borligini o'qib harakat qilgan bo'lardi. Bu harakatdan ko'rinib turibdiki, bular demak, aksariyat holatda mana shunaqa qonunlarga qaramaydi, yo xabari yo'q qonundan, mana shunaqa zo'ravonlik qilib yuribdi. Balki yaxshi insondir, lekin mani bahoyim shaxsan men ko'rdimki, Qarshi shahar prokurorini huquqiy bilimi yetarli emas. Yetarli bo'lganida bunaqa harakat qilmasdi.
Nizomni talabini o'qib chiqqan bo'lar. U nizomdan ham xabari ham bo'lmagan menimcha. Agar xabari bo'lib turib shu ishni qilgan bo'lsa, demak jinoyatchi u odam. Qonunni bilib turib buzgan odam bo'ladi. Prokuratura shu tomonlarga qarash kerak, yuqori turish prokuratura. Ha, deb o'zini pastga quyi bo'ladim boshqa prokuratura xodimlarini yonini olavermasdan. Avliyo emas, xato qilishi mumkin u ham. Kamchiligi bordir. Butun xalq ko'rib turgan kamchilik nima uchun tan olmayapsizlar? Nega o'ziga kelganda qonunlarga rioya qilmasa ham ko'z yumilyapti? A oddiy fuqaro tegib qo'ysa, bitta qonunni buzib qo'ysa, maksimal jazo berilyapti-ku. Nimaga prokuratura xodimlariga kelganda bunaqa jazo yo'q? Marhamat. Mard bo'lsa, xolis bo'lsa, prokuratura yuqori turish. O'sha qarshi shahar prokurorini xususiy mulk daxlsizligi masalasida qilgan qonun buzarligiga ham marhamat baho bersin. Ne baho bermaydi? Oddiy fuqaroga kelganda qamab ham tashlayapti maksimal. Ko'ryapsiz nima qilayotganinglar. Marhamat, og'rimasa pichoqni o'zingizlarga ham uringlar endi. A bu yerda ichki ishlar xodimini yana soxta obro' olmoqchi bo'ldi deb baholayapsizlar. Kechirib qo'yasiz. Aslida o'sha ichki ishlar xodimiga rahmat deyish kerak. Rahmat shu odam tushunib himoya qildimi, tushunmaymi, lekin himoya qildi shu yerda. Fuqaroni yonini oldi. Shu ish to'g'ri qilgan shu harakat. U nizomda talabidan xabari bormi, yo'qmi o'sha ichki ishlar vakilini, lekin u kishi to'g'ri harakat qildi. Ya'ni xususiy mulk daxlsizligini konstitutsiyada shu kafolat borligini hech bo'lmasa shu odam sal bo'lsa ham ko'rsatib berdi. Mana shunaqa noto'g'ri, noqonuniy harakatlar oqibatida odamlar konstitutsiyaga ham ishonch qolmayapti. Qonunlarga ishonch qolmayapti. Ni faqat qonunlar va amaldorlar yaxshi hayot uchungina xizmat qiladi degan shunaqa anaqa tasavvur paydo bo'lyapti. Umumiy davlatga nisbatan ishonchsizlik paydo bo'ladi. Mana fuqarolarda norozilik keltirib chiqarayotgan holatlar aslida kimlar ekanligi mana shu sababi shu. A bu yerda ana tanqid qilganda so'z erkinligidan foydalanganlarni tiqish bilan ularni bosim qilish bilan ovora. Go'yoki ular odamlarda ishonchsizlik paydo qilyapti. Bo'lmagan gap. Bo'lmagan gap. Aslida shu qonuniylikni ta'minlamay 200-lamachilik qilayotgan mana shunaqa holatlar aslida sababchi. Mana masalaning ildizi qayerda? Mart bo'lsa ko'zni ochib, toza ana kallaga o'ylash kerak. O'zbekiston xususiy mulk daxlsizligi masalasida adolatli sud qarorlari orqali kompensatsiyani o'sha olish orqali xususiy mulkni daxlsizligini ta'minlash degan indikator bor. Butun dunyo bo'yicha yuradi. 139 ta davlatni shu indikator bo'yicha baholanadigan bo'lsa, O'zbekiston 138 o'rinda turibdi. Yangi konstitutsiya qabul qildik, boshqa qilyapti, lekin amalda baribir xususiy mulk daxlsizlik ta'minlanmayapti. Birinchi navbatda mamlakat zo'ravon, amaldor, pagonobar odamlarni hisobida. Ko'zingizni ochinglar. Mamlakatni, davlatni bunday hurmatini tushirishga, konstitutsiyani oyoq osti qilishga sizda haqqingiz yo'q. Majbursiz. Bo'ysunasiz, shunga siz ham rioya qilasiz. Ras fuqarodan talab qilyapsizmi? Birinchi navbatda o'zingiz unga rioya qiling. Agar shu tadbirkorni o'rnida qaysir amaldorni yaqini ukasimi akasimi bo'lganda nima bo'lar edi? Albatta unga daxlsizlik bo'yicha ana himoya qilinardi. Yo'q, lekin uni orqasida hech kimi yo'qmi, boshqami? Xalq ustidan bunaqa kulish bo'lmaydi. Shuning uchun yana bir marta o'sha nizom talabidan kelib chiqib ish qilishlarini biz so'rab qolamiz. Demak, o'z boshimcha qurilgan shunaqa noqonuniy qurilma deb topilgan joy bo'lgan taqdirda ham uni yo hokimiyat, yo kadastr, yo arxitektor, yo ekologiya, yo madaniy meros departamenti va o'shalargina borib aniqlab unga ogohlantirish berish mumkin davlatnoma tuzib. Agar fuqaro 15 kun davomida o'sha o'z boshimchaligida deb topilgan joyni buzmasa yoki bu joyni men sud orqali xususiy mulk qilib olmoqchiman deydigan bo'lsa sudga bersa to'xtab turadi sud bo'lguncha. Agar 15 kun muddat o'tgandan keyin buzmasa, demak profilaktika inspektori bilan mahalla raisi ishtirokida akt tuzilib 3 kishi ishtirokida hokim nomiga ma'lumotnoma kiritiladi 2 kunda. Mana u fuqaro buzmadi yo tadbirkor buzmadi, muddat tugadi ixtiyoriy deb. Borib majburlamaydi buzasan deb. Bo'ldi usi. Qog'oz beradi, bajarmadim, buzmadim, bo'ldi usi. Qaraydi, hokimga xabardor qiladi. Hokim keyin 3 kunda ichida kadastr orqali sudga da'vo ariza kiritadi. Mana harakat. Qayerda yozib qo'yib, mana shu nizomda yozilgan shu. Vazna mahkamasining 467-sonli qarori bilan tasdiqlangan nizom bor. O'qib oling, hurmatli prokuratura xodimlari. Agar o'qimagan bo'lsanglar, mana Qarshi shahar prokurori o'qib olsin. Qonun buzar. Ana shu yerda yozib qo'yilgan.
sudga berilar. Ana keyin sud ketadi davomi. Birinchi instansiya bo'lar, balki apellyatsiya bo'lar, balki oliy sud, xullas oxirgi imkoniyat tugagandan keyingina o'sha buzdirish mumkin, unda ham yo majburiy ijro buzishi mumkin yo boshqa. Qani bu yerda prokuror borib aralashsin yo ichki ishlar xodimini jo'natsin degan joy. O'rgildim. Bu zo'ravonlikdan boshqa narsa emas, zo'ravonlik bu. Birinchidan zo'ravonlik, ikkinchidan ichki ishlar xodimini vakillarini mensimaslik. O'zini qo'lda xizmatkorni u yoqdan bu yoqqa g'anat qilaverish. Haqqingiz yo'q noqonuniy topshiriqlar bilan u xodimlarni ham boshqani ham unaqa yetdan betga yugurtirishga prokuratura xodimlari bilib qo'yinglar. Go'yoki qonunlarni bilmasak ekan. O'rgandik, kirdik ichiga, ko'rdik, nima qilayotganingizni ham bilyapmiz. Halollari bor, omadini bersin, baraka topsin, rahmat. Prokuraturada halol insonlar ham ko'p. Lekin mana bunaqa noto'g'ri yo'ldan yurganlar ham bor. Osmondan tushmaydigan, otdan tushmaydigan zo'ravon. Xalqni, butun xalqni davlatga qarshi kayfiyatga qaraydiganlar bu. Aslida bular o'zi anaqa o'ylab ko'rish kerak o'zi sizlarga o'xshaganlarni. O'zi davlatga dushmanlik qilyapsizlarmi, do'stlik qilyapsizlarmi? Yo alohida missiya maqsadingizlar bormi? Butun xalqni shu davlatga ana yomon qilib ko'rsatib qayrashga. Xalq norozi bo'lib O'zbekistonda qonunlar ishlamaydi bu davlatda deb norozilik uyg'onsin degan yo shunaqa yashirin maqsad bormi, tushunmadim. Odamlar ishonchi yo'qolib boryapti. Mana shunaqa harakatlar sabab. Islar sababchisizlar. Hurmatli prokurorlar, bilib olinglar. Sizni bitta qilayotgan xatoingiz ham ko'p aslida. Chunki sizga muqaddas vazifa yuklatilgan. Sizlar shunga anoq qilgansizlar, so'z bergansizlar. Fuqarolarning huquqlarini himoya qilaman deb. Konstitutsiyada bu yuklatilgan. So'z bergansiz, lekin amalda mamlaqa teskari ishlar ham bo'lyapti. Hech narsa oqlamaydi sizni shu qilgan harakatingiz. Hech narsa oqlamaydi. Yo unaqa edi buni hech narsa oqlamaydi. Agar eplamasangiz nima qilasiz? Formani yeching, keting. Odamlarni prokuraturaga hurmati bunaqa tushib ketmasin. Ichki ishlarga ham hurmati tushmasin, boshqaga ham. Nima qilasizlar? Odamlarda bu xizmat formani ko'rganda bir nafrat uyg'onadigan, qo'rqadigan yo qochadigan kayfiyat bo'lish kerak emas. Sizlar orqalardan davlat qiyofasini ko'radi odamlar. Mana nimaga olib kelyapti. Shuning uchun uzr ko'p gapirib yubordim, lekin o'rtoqlar, birinchi navbat hech qachon unutish kerak emas, huquqni muhofaza qilish organlari, ya'ni formali odamlarni ortida odamlar davlatni ko'radi, davlat qiyofasini ko'radi. Agar o'sha sohani vakillari qonunbuzar bo'lsa, 200lamachi bo'lsa, demak odamlar davlat ham shunaqa qonunbuzar, davlat ham xuddi shunaqa 200lamachi degan fikrga keladi. Shuning uchun buni yukini, mas'uliyatini hech qachon unutmanglar, hurmatli huquqni muhofaza qilish sohasining vakillari. Odamlarning ishonchi qaytishi ham, ishonchi ortishi ham sizlarning harakatingizga bog'liq. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.